Assalomu alaykum. Assalomu alaykum suyumli qarindoshlar. Biz bugun Gollandiyadagi Uyg'ur yosh Ahmadjon Qosim bilan uningki ish izlari, undan boshqa uningki hayot yashash jarayonidagi tajribalari, siyosiy faoliyatlari, shundaqla uningki yezib e'lon qilgan kitobi va bu kitob yozish jarayonidagi sarguzashtlari haqida to'xtalib o'tamiz. Bu programmaningki yoshlarga chet elda muhojirat yashayotgan vatan sirtidagi qarindoshlarımızga ilham buluşunu ve ularga nisbeten bir faydalı tecrübe buluşunu ümit qilamiz. Ahmadjon, programımızga hoş geldiniz. Hoş buldum, rahmet. Sizningki shu taklifimizni qabul qilib, bu bizningki yoshlarımızga, bizningki chet eldagi xalqimizga shu hayot ish izlaringizni, tajribalaringizni, kitap yozish jarayonidagi savaqlarni, ondan boshqa siyosiy faoliyatlarni elib berish jarayonidagi ishingizlarni so'zlab berishingiz intayin ahamiyatli, intayin foydali deb o'ylayman. Chunki bizningki chet eldagi yoshlarimiz hammamiz shundoq aktiv, umidvor bir holatda o'zimiz turayotgan jamiyatga, davlatga ta'sir ko'rsatish orqali oxirida o'zimizningki davosini, o'zimizningki xalqininki ahvollarini dunyoga anglatishdan iborat buyuk bir maqsadga yeta olamiz va shundoq bo'lganda dunyodagi texmi ko'p insonlarningki bizni qo'llashini, bizga istoshlik qilishini qo'lga keltira olamiz. Bu bizningki chet eldagi davo faoliyatimizga intayin muhim ishlardan biri. Aldı bilen sizningki shu o'sib bitilish jarayonlaringiz haqida qisqacha bir tarjimaningizni anglasak, men tanishtirib o'tay desam, pek to'g'ri tanishtirib bo'lmasligim mumkin. Shunga siz ishlaringizni bir so'zlab bersangiz, andan keyin biz boshqa bosqichlarga o'tsak. Bo'ldi, rahmat. Rahmat mush programma taklif qilganingizga, mush ko'rayotgan tomoshabinlar vaqtinglar, ko'rayotgan mush vaqtinglar xayrli bo'lsin. Mening ismim Ahmadjon Qosim, men bu yil 26 yoshga kirdim. Men Gollandiyada yashayman. Men 1996-yili Urumchida, bizning vatanimiz Urumchida tug'ilib cho'ng'agan. 15 yosh vaqtim, 16 yoshga kiradigan vaqtimda Gollandiyaga keldim. Gollandiyaga kelgandan yoqqa boshda til o'rganishda bo'ldim, ondan keyin o'qib hozir Gollandiyaninki Utrecht University deydigan universitetda men qonun o'qiyapman. Hozir shu 3-yilda kiraman, 9-oydan boshlab. 9-oydan boshlab eng oxirgi yili, keyin qonun sohasini bitirsam, shu Gollandiyaninki asosiy qonun ustida masterlikqa o'qishni boshlayman. Oldingi yili yangi birinchi qitim hayotimda kitob yozishni boshlagan 2021-yili 3-oydan boshlab bir yil yozib, mush yili 2022-yilninki 5-oyda mening kitobim Uyg'ur kishi degan kitob Gollandiya tilida nashriyat bo'ldi Gollandiyada. Ko'pdan ko'p rahmat sizningki qisqacha tushuntirishingiz uchun. Siz Urumchidan Gollandiyaga qancha yoshda kelgan? 15 yosh, 16 yosh kiradigan chog'da keldim. Sizningki shu vaqtda Gollandiyaga kelgan vaqtda siz sizni vatanda o'qiganmi yoki to'liqsizni o'qib bo'ldim, to'liq o'tirni bir oy o'qib qaytib keldim. Chet elga chiqishda oilangizningki turkisi bilan chiqqan shundaqmi? To'g'ri. Bu Gollandiyaga kelgandan keyin u yerda jamiyatga moslashish, maktabda o'qish jarayonida nima tengqurqash, yasirash ahvollari bo'ldimi boshda kelgan vaqtda? Boshda bo'ldi, birinchi 5 yilda deymiz, endi kelgan chog'da birinchi necha oyda ters bo'ldi-da, chunki men Urumchida tug'ilib cho'ng'agan, Urumchi degan shundoq adamjiq shahar, do'stlarim bor, jiq odam bo'ldi vatandan chiqqanlar.
Men Gollandiyanınki yılqı adam bunda bək cıq emas bir şəhərdə turma. Hem Gollandiyadan bizning vatanga o'xshash undaq 6dan keyin masalan gap kestik bozor chiqadigan narsalar yo'q asosiyatdan hepsi bir qadam havo o'xshamaydi kishilarning bir odam bilan bir odamga aloqalashish odatda o'xshamaydi shu boshda kelgan chog'da rost test bilingan chunki men 15 yosh 16 yosh vaqtim az qolgan chog'da kelgan emasmi u xili bir ishlarni o'qigan vaqtim Şunlarda başta şu til öğrenişini nişan qilgan, til öğrenip bo'lib, andan keyin şu aldırmay o'qib, keyin universitetga chiqishni nişan qilib, şu aldırmay şu qadamni bosgan başladım. Kelgandan keyin to'liqsizdan boshladingizmi? Gollandiyada He, Gollandiyada. Başta Gollandiyada tilni o'rgandim. Ay Gollandiyanınki o'rta maktabda o'qidim. Andan keyin yan ikki xil maktabni o'qib, andan keyin universitetga chiqdim. Gollandiyanınki bu sistemsi sal murakkabrак. He. Şu 15 yosh deganimda bir insonningki o'ziniki atrofida belgilik bir do'stlik guruhi shakllantirib bo'ldigan yaqin urug' tuqqanlari yoki qo'lim qo'shnilarning bolalari bilan to'plashib o'ynaydigan bir yosh hamda-chu. Bundaq bir yoshda bir yurtdan yana bir yurtga ayrılgan chog'da cho'qim bir yeni jamiyatga moslashib bo'luvchi psixik besim, undan boshqa sizning ona tilingiz mukammal chiqib bo'lgan bo'ldi 15 yosh deganda-chu. Gerçi kasbiy jihatda taraqqiy yetilmasimi, shunga u boshqa bir til muhitiga berib, o tilni yaxshi o'rganib qilish albatta belgili qiyinchilik tug'diradi hamda, lekin bu 25 yosh 30 yoshdagi kishilarga qaraganda yaxshi hamda. Masalan, bir avlod cho'nglar biraz ta'laysiz bu jihatda. Boshqa yerga borgandan keyin u yerning tilini, madaniyatini o'rganishdan yoshlar qaraganda texmo qiynaladi. Shundaqmi sizniki bu shu ona tilingizniki bu qadar yaxshi bo'lishi meni suyundirgan bir nuqta bo'ldi. Chunki vatanda siz 15 yosh chiqibsiz-da, vatanda 25 yoshgacha masalan oliy maktabni Uyg'ur tilida yoki belgili darajada Xitoy tilida o'qigan, ingliz tilini sirtdan o'rgangan masalanchu, magistr o'qigandan keyin chiqqan yoki bolalarningmi Uyg'ur tilini ravon so'zlayolmayotganligini ko'ramiz hamda-chu. Yoki yozishgan jarayonlarda inglizcha, Turkiyada bo'lsa turkcha aralashtirib yozadigan ona tilida bir parcha maqola yozolmaydigan yoki ona tilini ravon so'zlayolmaydigan-chu. Ammo shu jamiyatningki tilni voyaga yetkazib o'rganib bo'lolmaydigan bunda bir ahvol mavjud. Endi sizningki bir ortiqchiligingiz menimcha shu til jihatda. Biri Uyg'ur tilini ona tilida ravon so'zlaydi ekansiz. Rahmat. Biz o programınınki tayyorlik bosqichida paranglashdik-ku. Shu jarayonda his qildim. Ondan keyin yana siz kitobni Gollandiya tilida yozibsiz. Ya'ni boshqa bir millatning tilida. Bu boshqa tilni o'rganish jarayonida ona tilining chekinishi bu bir tabiiy ahvol. Agar ishlatib turmasak, kuyinib turmasak, insonning kallasida qaysi tilninki lug'at boyligi eshib ketsa, shu tilning so'zliklari eg'izga kelib oldi-ku avtomatik. To'g'ri. Mendan bor ahvol. Bence ben Uyg'ur tiliga hali o'zimni pishiq deb o'ylayman. Uyg'ur tili adabiyotida o'qigandim. Lekin turkcha maqola yozish jarayonida, turkcha kitob yozish jarayonida tafakkurim turkchalashib ketganligi uchun nurg'un so'zlar avtomatik turkcha kelib olib yozilgan. Bo'lmasa qaytarib o'tadi-chu. Belki siz yo'liqqan bo'lishingiz kerak bu masalalarga. To'g'ri. Men xil yo'liqqan o'ydimi, masalan, ba'zan vaqtlarda Uyg'urcha so'zlasam, ba'zan vaqtda yoki kallamga Uyg'urcha so'z kelmagan vaqtlarda gollandcha, inglizcha so'zni qo'shib so'zlaydiman. Sizniki buningdagi ortiqcha sabab nima asosan? Bu sizniki Uyg'ur tiliniki bunda 15 yoshda Gollandiyaga chiqdingiz. Gollandiyani maktabda o'qidingiz. Uyg'ur tiliniki bundan saqlanib qolishida sizniki oila omilimi yoki o'zingiz Uyg'urcha materiallarni jiq ko'ramsiz. Bundagi sabab nima? Masalan, boshqa bolalar qanday qilganda buni yetildira oladi masalan? Men yilqi boshlang'ich vaqtimda Xitoy sinfida o'qigan.
Ankin yılqı otur məktəb tuluqsuzda ankin Uyğurcunu öyrənişdən başlagan. Məni həm öydə apam bilan asas cəhətdən həmmimiz yox Gollandiya kelganin yaqımı Uyğurca paranlaşımız öydə. Anandikin şu hem de benim özümün Uygurçasını undaq belki yaxşı dep kitəməyəm, lakin Uygurçanı ravan sözləyim çünki mənimki müş vətəndən çıxışdan burundu mu Uyğur dostlarım batı bək çıxdı işlərdən çıx arlaşdım. Hem Gollandiya kəpmi bir şəkildə Uyğur dostum var, şulardan arlaşıb Uygurçamını müşnəçinin yaxı işlib xəllan mükəmməl qılıb alğan. Onun da sırt Uygurça naxışlarını çıx anlayıram. Hem bir vaz şunu da mümkün. Bu bir risk oldu ya. Şu halaqa qaysil bilan munosabatni ko'p qilsak, tafakkurimiz shu tilga qaydamizmi? To'g'ri. Hem menimcha, mening tajribamdan qaraganda bu ana tilni saqlashda, gerçi tilimiz ana til olmasimi azroq so'zlab qo'yaylik bu to'g'riliq. Ana tilni saqlashda shu biraz o'zimizni zo'rlashimiz lozimki, boshqa millatlar orasida yashagan vaqtimizda. Mesela biz Türkiye'de yaşagandikin, eğer biz özümüzde biraz kontrol kılıp, söz Uygurca, Uygur olan sözleşkende dikkat kılay demey, işletiversek, bayan degende kelaki tefekkür Türkçeleşke vakitte otomatik kilib aldık ya uçu. Noktaga azroq dikkat kılıp, xuddalaki xalqning tilini o'rganishga qanchalik ajr singdirgan bo'lsak, o'zimizning tilni saqlashqimi shunday ajr singdirishimiz kerakkan deb o'yladim. Agar shunday ajr singdirilmasa, o'zimiz sezmagan holatda til shalg'utlashib qoldi ekan. O'zi his qilmaydi uni cho inson. To'g'ri. Turmush amaliyotida o'rgangan bo'lgach uchun. To'g'ri. Mushu tarbiyangiz meni bir nim bo'ldi, qildi, zo'qlantirdi. Chunki bu haqiqatan ham da yo'liqayotgan bir masala. Bizning tilimiz ana til emas, lekin biz yoshlar bo'lib sifatimiz bilan ana tilimizdan ravan so'zlayoladigan bo'lishmi bizningki bir ortiqchiligimiz, bir nishonimiz. Chunki biz hozir chet elliklarga xitob qilayotgan bo'lsak, kunlarning birida vatanga qaytamiz inshaalloh. O chaqda o'z xalqimiz bilan xitoblashimiz, ular bilan so'zlashimiz, ham biz ularning da'vosini qilyapmiz. Biz o'zimiz vakillik qilgan kishilarning so'zini ravan so'zlayamizsak, o chaqda bu yaxshi olmaydi. Shuning uchun bu nuqtani biroz ta'kidlagim keldi. Hamda nima sizningki maktabdagi o'qishingiz bilan aytib yaxshi ekan. Meningki isqanim qonun kasbida o'qiyapsiz. 3-yillikda shundaymi? To'g'ri. Undan keyin nima qonun kasbini putgandan keyin sizlarga yo'q, oliy maktabni putgandan keyin asosiy qonun bo'yicha magistr o'qiyman dedingiz, shundaqmi? To'g'ri. Gollandiyaning asosiy qonuni. Buningdagi maqsad nima? Buningga sizni ittirgan narsa nima? Tanlashqa deyli oldi bilan sizning o'zingizdagi qiziqish nima boshlaylik. Yilqi qonunni tanlagan chog'da shu yilqi men qonunni o'rganishdan burun men qonun kitobni ko'riblam, maya nima yozilgan shuni qalamda yodlablam o'rgandigan bir o'qish deb o'ylab ekanman, lekin qonun o'qish kirganning yoqi qonunning o'rnidan jiq narsa ekanligini his qilgandim. Qonunda o'qishmagan filosofiyani o'rgangan ekansiz. Gollandiyaninki, Yevropaninki, tarixi, hozirgi kelayotgan qonunning qanday shakllanib chiqqanligini o'rgatdi ekan. Uningdan sir bir much narsalarni emasdan gap. Xalqaro qonunlar bor, Yevropa qonunlari bor, Gollandiya asosiy qonun bor, Gollandiya kishilarning huquqini emasdan gap. Normal puhralar bir-birisi bilan chiqishmay qolib qolsa, boshlangan ishilgan qonunlar bor, ham jazo qonunlari bor. Endi shu nima qilib kelsak, uni o'qishmagan turga bo'lsak, 3 qonun chiqadi. Birinchidan deymiz uni xalqaro qonun, asosiy qonun, hukumatga doir qonunlar kirdi birinchisi. Ikkinchisi puhralar orqali puhralarning orasidagi qonun
ba onu Gollandiyada Berkeley Webbook deydi. O degani xalq arasida bo'lgan ziddiyatlarni o'ngshaydigan qonunlar. Hangi eng oxirgisi jazo qonuni. Yani bu üçüsünün birisini tanlashimiz kerak da bizniki. Biz cho'qim üçüsünün birisini tanlab shuningda magistrlik o'qishimiz kerak. Mening qiziqqan yerim Gollandiyaningki asosiy qonun. Chunki Gollandiyaning asas qonuniki tarixi bek uzoq. Gollandiyanın asas kanunu ügengen çağda Gollandiyanınki devletinin işçideki siyasetinin mu tez çıqıraq düşünüşünüz mü? Şunun jiq paydası var. Onundan sırf bir bolsa, eğer şaraitim bolsa, men Avrupa kanununu ügünüştü xalayım. Çünkü Avrupa kanunu Gollandiya kanununun üstüde durdu ki Gollandiyada. Avrupa'nın kanunusu bizdeki devlet kanunumuzdan bütün Avrupa İttifaqının içindeki devletlerden bağlılık bir-birisinden. Çünkü devlet kanunu düşünseniz çoxum Avrupa kanunu düşünüşünüz gerek. Çünkü onundan artıq bir vaz yani Avrupa kanunu ügünüş xiyalım. Lakin onu keyin bir karar qıldı. Hazırca karar qılmadı. Menimcha bu qonun kasbi intayin muhim deb o'ylayman. Bizniki shu chet eldagi faoliyatlarimizningki asosli biri qonun kurashi endi. Chunki biz o zaminimizda dushman bilan elishyapmay, xalqaro sahnada elishyotgan bo'lg'achqa, bu yerda ommaninki ra'yini qo'lga keltirish, aktivizm, faoliyatchanlik bu qismin borda, ammo qonun kurashi var. Masalan, biz hozir irqiy qirg'inchilikni e'tirof qildirish deymiz yoki besilingan zemin ekanligimizni e'tirof qildirish deymiz. Hammasi xalqaro qonun bo'yicha belgilik bir jarayonni bosadigan narsalar. Shunga bu yoshlarimizningki qonun kasbini o'qishga ahamiyatga ega deb o'ylayman. Chunki advokatlarningki shaqi yuqori endi-chi. Bizniki pulimiz yo'q Uyg'urlarningki. Unda bo'lgandan keyin bizga shunday o'zimizningki ichidan chiqqan advokatlar, sotchilar, qonun mutaxassislari bo'lgan vaqtda andan keyin biz o'zimizning ishini biri o'zimiz yaxshi tushunamiz. Ikkinchi biri o'zimizning ishiga o'zimiz pul olmay qilamiz endi. To'g'ri. Bizdagi bir echinishlik ahvoli shu deb o'ylagandim. Men 2016 chiqdim. Chiqqandan keyin chet elda shu shu his qilgan bir narsam shu oldu. Uyg'ur diasporasida, Uyg'ur muhacirat jamiyatida. Nima desa, advokat yo'q. Masalan, Turkiyani olib olsak, Turkiyada 50 ming Uyg'ur bor deymiz. Kam deganda 20-30 tashkilot bor. Ammo Uyg'urning ichidan chiqqan 5 dona yoki 10 dona advokat yo'q. Shuning bilan tutilib ketgan yoki qarlanib ketgan. Chiqib nima bilan bo'lmasin qonuniy bir tutalg'uga uchirgan chaqda uni bir ishonch qilib ma o'zimizning farzanditi, ma o'zimizningki millatiti deb bordigan sig'indigan yerimizdan bo'lmasligi bir nima ichinishli ahvol. Chunki biz xalqning yurtida, xalqning davlatida bir kishilik imtiyozga erishish uchun shu davlatningki sistemlarini tushunadigan, qonunlardan foydalanadigan bir advokatlar qo'shiniga ehtiyojli ekanmiz-ku. Shunga sizning bu kasbingizmi men uchun muhim bir kasb. Men bu dastlab kelganda bizning Turkiyadagi ba'zi peshqadamlarimiz men qonun kasbini tavsiya qilgan, qonun o'qiganda. Lekin menda xalqaro munosabat siyosatga bo'lgan bir xil qizg'inlik, o'tdak bir xil qizg'inlik bo'lg'achqa, men yana ham xalqaro munosabat o'qidim. Ammo qonun kasbidan o'qiyotgan hozir nurg'un bolalar bor. Shularning qatorida sizni tabriklayman. Nayt yaxshi qazanib asosiy qonun jihatdagi maqolangizni yaxshi yozishni umid qilaman. Siz nima o'sha navbatda bir savol so'ray. Shu qonun kasbini o'qigandan keyin advokat bo'lamsiz, sotchi bo'lamsiz yoki nima bo'lasiz? Nishoningiz nima? Hamda qonun sohasida o'qisangiz sizningki kelgusi taraqqiy qilgan yo'llaringiz ko'p bo'libmi g'arb davlatlarida-chu. Siz qonun o'qib tadqiqotchi bo'la olasiz, qonun o'qib sotchi bo'la olasiz, advokat bo'la olasiz, siyosatchi bo'la olasiz. Ham undan boshqa ish qilsangiz ham bo'ldi. Hukumatga ishlatsangiz ham bo'ldi.
yoki parlamentga ishlasangiz bo'ldi. Endi qonun o'rganish, endi qonunni yoki o'rgansangiz sizniki taraqqiy qiladigan yo'llaringiz jiq endi Gollandiyada. Endi meniki buni hozircha o'ylaydigan narsam boshda o'qishimni tugatib bo'lgandan keyin masterlarni o'qib bo'lgandan keyin meningcha keyin aldirmay shu Gollandiyaniki hukumat sohasiga, siyosat sohasiga taraqqiy qiladigan orzuyim bor. Shuni qilishni xohlayman. Shu to'g'riliqda hozirgacha kunda hozircha endi necha yil bo'ldi, 2 yil bo'ldi. To'xtamay shu to'g'riliq narsani o'qiyapman, xabarlarni o'qiyapman. Uningdan sirt Gollandiya xalqini yoki Gollandiya fuqarolarini yoki tushunishga yoki tirishyapman-da. Endi bir davlat kelib, davlatningki tilni o'rganish bir gap, lekin uningdan sirt ash davlatningki fuqarolar bilan ash fuqarolarningki qanday odatlar bilan bir-birisi bilan paranglashadigan usul bilan paranglashish u yana bir gap. O'xshamaydi yoki tilni o'rganib ba'zan vaqt yoki xalqningki shu yerda turayotgan odamlarningki bir-birisi bilan qanday munosabat qiladiganlik narsani tushunish lozim endi. Onu tushunmasangiz yoki tilni ham o'rgansangiz u jihatda taraqqiy qilolmaysiz. Shu men ash jihatlardan xeyli jiq nima qildim. Men o'zim yosh kelgandan keyin men uchun osonroq bo'ldi endi masalan yoki yosh cho'ng kelganlar uchun endi ularga sal tezroq bo'ldi chunki men bu yerda cho'ng bo'lgandan keyin shu ash jarayonni yoki o'tkazib bo'ldim. Shuni to'xtamay tushunish jarayonida Gollandiya xalqini bakrak tushundim. Shu Gollandiya xalqlarningki qandaqsiga yoki gaqsini tushundiganligini, qandaqsiga narsalarni tushundirsangiz tushundiradigan narsani jiq his qildim deb ketgan. Ularningki mijoz xulqini egiladimda. To'g'ri. Gollandiya davlat o'zi kichik bo'lgan bilan yoki bu Gollandiyaning o'zini 12 rayonga 13 rayonga bo'lib o'tgandan har bir rayon, har bir o'lkadan oblastdan o'xshamagan o'lkaninki odamlarningki yoki paranglash usullari o'xshamaydi. Yoki hozirgi yoki qonun o'rganayotgandan keyin qonunni yoki sal tarix o'rgansangiz, tarixdan kelayotgan nimishqa Gollandiya mushtaq davlat bo'lib qoldi. Nimishqa Gollandiya niki qurollarning mijozmi shundoq degan narsani to'xtamay tushunib mangdi ekansiz. To'g'ri. Siz hozirgacha siyosiy faoliyat bilishimcha siz kishilik huquq tashkilotlarida yaxshi faoliyatlarni qilyapsiz. Masalan, Gollandiya kishilik huquq jamiyatimida sizlarningki bir jamiyat bor. O yerdagi boshqa bolalar bilan meniki nima tanishliqim bor. Shundan anglagan sizningki ismingiz Burunmi? Shu yaxshi faoliyatlarni qilyapsiz. Undan boshqa siz siyosatchi bo'lma deyapsiz hozircha. Menimcha bu nihoyatda bir dadillik talab qilgan bir ish, jasorat talab qilgan bir ish. Uning ustiga boshqa bir millatningki zaminida siz hamda ko'chman uyoq nisbatancha shu yerning siyosatchisi bo'lma deyapsiz. Bununla sizga bu turtki olgan narsa nima? Sizda tabiiy qiziqishmi yoki bu shu orqali Uyg'urlar masalasini yaxshi qila oladiganmi deb o'yladingizmi? Sizdagi turtki. Men Uyg'urlarning ishiga kirgan chog 2020-yili yoki 2019-yilning oxirida. Men u chog'da 22 yosh, 23 yosh vaqtlarimda Uyg'ur davosini undaq jiq tushunib ketmagan, lekin bizningki beshimiz ko'rgan, tushgan kunni to'xtamay ham shu chet elda yashayotganlar o'xshash ko'rib kelayotgan, lekin nima qilishni bilmaganda. Lekin 2020-yili shu pandemik bo'ldi. Shu virus orqali butun davlatlar taqaldi. Shu jarayonda o'zimni qaytadan shu Uyg'urlarning ishiga men kiray, men Uyg'ur to'g'risida men bir ish qilay degan nishon bilan kirgan. Shu chog'da to'xtamay shu aktivizmni qilib kelgan 2020-yildan boshlab. 2020-yildan boshlab meniki bir shu Gollandiyadagi narsa shu qachon bizningki
xalqimiz azadlık çıkar, bizim vatanımız azadlık çıkar degan narsa bilan kallandı. Halbuki onu qilish jarayoni bu jarayonni birmuncha jarayon uzoq bo'ldi-da, endi bugun nima qilamiz deb adi qilib bo'lmaydi. Shunga to'xtamay shu to'g'riliq plan nima qildim. Men plan yasashga amroq uchun plan qilib turib tartiblanmasam nima qilaman. Shu chog'ni nima qildim? Boshqa kitob o'qidim, o'zimizning tarixini o'qidim, andan keyin xalqaro siyosatni o'qidim. Anki shu jarayonda o'qish bo'lgan odamlar bilan tanishdim, paranglashdim. Andan keyin o'zim ishni bir yarim yil yapmasa 18 ay 20 ay qilgan chog'larda shu siyosat kirish kallamda bo'ldi. Siyosat kirgan chog'da men bir siyosatning ichidagi bir do'stim bilan paranglashgan chog'da do'stim bormi degan. Sen siyosatchi bo'lgan bormi yoki aktivist bo'lgan bormi? Chunki ikki xil narsa-da. Uyg'urmi? Yo'q, chetalik. Yerlikmi? Yerlik do'stim. Sen aktivist bo'lgan bormi yoki siyosatchi bo'lgan bormi? Chunki ikki xil narsa. Men siyosatchi bo'lgan bo'lish xiyolim bor deb degandim. Desem şu aşman okşamagan yollarını gösterdi. Şu siyaset kirish arzuyum şu çağdan başlagan şekillengen. Şu hem de o yol hem de siyasetçi bulmadan bulan şu yol pek uzak yol. Hem siyaset diyen narsa yok. Mükemmel bir narsa, mükemmel emas, yo'q, muqim bir narsa emas, tamam, muqim bir ish emas. Demokratiya 4 yil bir qitim saylan bo'ldi, ta'lim so'ngsi saylanib chiqib ketsiz, shu umur muqim narsa emas. Ondan sirtda yo'q. Uningdimi yo'q, nima qilishingiz o'zingizniki yo'q, ikkinchi plan bo'lishi kerak. Shu orqali yo'q, shu qonun keskin tanlig'ini shuna xo'shim, chunki masalan siyosatda yo'q, ta'lim chiqmayapmiz. Siyosatga uzoqroq ketsa, qonun sohasida boshqa narsa qila olasiz, hukumat ishlar. Orqali Uyg'urlarning ishiga to'kib qo'sha olasiz. O'zimning qiziqishim shu, men qiziqaman bu siyosatga. Bu xalqaro siyosat, xalqaro munosabat. Siz o'qigan kasbga o'xshash men bakcha narsalarni o'qiyman shu to'g'riliq kunda xabarlarda, kitoblar bor. Bak amroq xalqaro munosabat xandosliqi mushtaq mushkun kelgan degandekchi, shu hozir urush, Ukrainadagi urush, ular biz uchun nima qandosliqi, nima ko'z tortdi degan narsalar bir qiziqim shu narsalar orqali o'zimniki yo'q. Ham o'zim yo'q. Hozir 20 necha yoshdaman, shu 20 necha yosh bo'lgan keyin sizdan yaqin mushatda nemiz taraqqiy qilayotgan, cho'ng bo'layotgan vaqtingiz o'zingizniki naga berib, naga nima qilishingizni shu izlayotgan, shu to'xtamay o'xshamagan odamlar bilan paranglashib qilayotgan jarayonda shu o'zimniki qaysi tarafga qarab yo'q taraqqiy qilishimni nima qilgan shu taraf hozir shu davlat, siyosat taraf, hukumat taraf. Tushundim. Aytdim. Etraflık so'zlab berdingiz. Deganimizdek 20 necha yosh bir insonningki tehi o'zining qiziqishlarini bayqash jarayoni. Shunga qiziqishlariningki texmo pishib yetilishi va jamiyatga uyg'un bir shaklda taraqqiy qilish uchun davomli izinishga to'g'ri keladi. Shu siyosatningki muqimsizlik tarafi bo'lg'achqa buni dadillik talab qildi dedim. Anladım sizningki beplan shaklda qonunni tanlab, uningki muqim masalan advokatlik yoki boshqa adliya tarmoqlarida ishlash yoki shirkatlarda ishlash degandek, uningki nima kasbiy talablari bor-ku. Majburiyatga tayyorlik qilishingiz buni puxta bir o'ylanish deb o'ylayman. Bu to'g'riliq men xilijiq professorlar bilan paranglashdim. Ya'ni partiyaning ichidagi odamlar bilan paranglashdim. Jihlarim manga degan gap shu politik siyosat degan narsa muqim narsa emas, muqimsiz bir narsa. Ya 4 yil, ya 2 yil, anki bizning Gollandiyada, Yevropadagi shu parlamenter demokratik davlatlarda hukumat ancha-muncha o'rildigan ishlar bor. O'rilsa, ya'ni yangidan saylan bo'ldi u joyda. O saylan bo'lsin, u saylan bir bo'lsa 2 yildan bir qatam bo'lishi mumkin, yo bo'lmasa undan keyin bo'lishi mumkin. Biroq xato ish chiqib qolsa, xato qaror qilib qolsangiz sizni chiqarib yetishi mumkin degan muqimsiz shu boshqa shu
siyosetning ichiga kirib, hozir siyosatdan chiqib boshqa ish qilayotganlar bilan paranglashsam, o'sha atvisni badi menga. Shunga deymiz, siyosat muqimsiz bir narsa. Siyosatni cho'ng nishon qilmoqsiz, o'sha muqimsizlikni cho'qim bilib menishingiz kerak. Ha. Yuqorida meningki diqqatimni tortgan bir narsa sizning savolingizdaki. Men bununla milletimizden başına kelgan bu kunlarni o'ylashgandan keyin nima qilish kerakligi haqida o'ylandim, izlandim dedingiz. Menimcha bu bizdagi chet eldagi, hatto vatandagi g'oyilik, vijdonlik, iymonlik bütün Uyg'ur yoshlarininki o'rtaq bir duch kelgan masalasi deb o'ylayman. Chunki hech kim o'zining vatanininki besirilishini, millatining xo'rlanishini xohlamaydi. Ammo buningga qaysi shaklda bir muomala qilish, bu masalani hal qilish uchun bu albatta bu cho'ng bir tog'dek vazifa. Buning qaysi bir tarafidan kirib turib, o'zininki bir kishilik rolni joriy qildirish bu bir qiyin masala. Chunki odam ba'zida o'zini dohidek o'ylab cho'ng planlarni tuzib ketadi. Ammo uni reallikda ijro qila olmaydi. Turmushning besimi shundaqku. O'qish, ishlash, xizmat degan narsalar real qiyinchilik bo'lg'achqa, u narsalar bizni texe to'sib qo'ydi. Shuning uchun nurg'un bolalarda men bu vatan millatninki ishida, bu da'voda qayerda men qaysi shaklda bir xizmat qila olayman, to'p qo'sha olayman degan masalada tengir qosh bor. Bu masalada savollar bor, javobsiz savollar. Shuning uchun nurg'un bolalar masalan o'zininki kasbida, boshqa xizmatlarda yaxshi ishlayotdi. Men shu bolalarni paranglish jarayonida his qilaman. Ya'ni jiroqdan o'qimagan kishilar ular da'voga aralashmaydi yoki ular o'zining hayoti bilan deb bunda o'ylaydi. Amniyatda ularninkimi bir ish qilg'usi bor, ammo qanday qilishni bilmaydi. Nereden kirishni bilmaydi. Shuning uchun menimcha bu bir yaxshi bir o'lgu bo'ldi. Buning uchun har birimiz izlanishimiz kerak ekan, ya'ni qo'limizdan nima keldi degan masalada izlanish orqali ham qiziqishimizga, hem reallikqa uyg'un bo'lgan bir usulni tepib olgan chig'imizda ondan keyin uzilmas bir xizmat qilish, to'p qo'shish fursatiga erisha oladi ekanmiz. Siz hozirgacha bu siyosetchi degandan keyin bir ximir turchida siyosatchilik bo'ldi. Kichikdan. Siz siyosatchi bo'lma degandan keyin hozirgacha siyosiy partiyalar qatnashib baqdingizmi yoki saylovlar qatnashib baqdingizmi? Menimcha qatnashdingizmi deyman, chunki Mushu 2020 oldingi yili men o'zimni bir partiyaga a'zo bo'lgan oldingi yili. Qaysi partiya? Gollandiyaning hammadan cho'ng partiyasiga a'zo bo'ldim. FFD deydi u partiya. Qaysi partiya dedim, lekin Gollandiyaning partiyalarini bilmayman. FFD degan Volksfront Demokratik partiya. Xalq erkinlik and demokratiya partiyasi, agar bu jumla bilan tarjima qilsangiz. Shu partiya Gollandiyaning hammadan cho'ng partiyasi. Shu partiya hozir bizningki davlat beshida, hukumat beshida. Shular bilan shu Gollandiyaninki har 4 yilda bir qatam o'tkazadigan shu shaharninki o'zininki bir saylovi bor. Gemeentefverkiezing bor, inglizcha municipal election deydi. Shuningga qatnashdim oldingi yili. FFDninki shu men turayotgan shaharninki FFDning nomida qatnashdim. Uningdan sirt yilqi qatnashdan sirt men yilqi shu saylamninki campaign leaders bo'ldum. Endi uni uyg'urcha nima deyishni bilmayman. Shu faoliyat yetakchisi deb turaylikmi? Shu saylamning yetakchisi deb o'qiladi. Saylam lideri deb o'qiladi. Saylam faoliyatining yetakchisi yoki. Shuni qildim. Chunki menga partiyadan shu qig'in deb nim qilgan. Chunki mushni qilsang senga jiqroq fursat keldi, sen jiqroq odamni Tunisda anket shu senga deymiz shu hayotingda shunday jiq paydo bo'ldi degan. Ma'qul deb qildim, lekin undan so'ng meniki o'qishlarim bor, o'qish og'ir.
o'qishdan sirt men qila olmaymanmi, qila olmaymanmi deb o'ylagan, lekin tishimni tishlab turib qilib endi shu chog'da, chunki bek yo'q. Jiq vaqtni olgan endi kunda asosiyatdan haftada bir qatam ko'rishib, ancha-muncha xalqlar bilan paranlashish. Bu saylan degan narsa siz siyosatchi bo'lgan suhbatingizda ko'rsangiz bek ters narsa ekan, chunki siz xalqlarning qishig'i berishingiz kerak, paranglashishingiz kerak. Ular nimani xohlaydi, nimani xohlamaydi. Siz qanday o'zingizningki partiyasiningki nishonlarini qanday yaxshi ko'rsatib tursiz ham o'zingizning namusini deganda. Men bu yerda bir gap qilsam, 2019 shu Sharq Turkistondagi masalalarni tunishtiramiz deb tashviqot varaqi taqattiq Anqarada bizchu. O yo'lga chiqib tunca tashviqot varaqi taqatishimda shu vaqtda. Xalqlarga xijil bo'lib aran tanlayman uni-chu. Tanlasam olmaydi. Birga tanlasam olmaydi, yana ikkiga tanlasam olmaydi. Shuni bilan iliqi bir xil umidsizlanib qoldim. Ondan keyin boshqa bir yerga yo'tkilib berib, qaytib bir jasorat kelib, tanlaverdim kim kelsa. Og'ini oldi, omig'ini olmadi. Bu boshqalarning oldiga berib, bir narsani tushuntirish, so'zlash. Bu haqiqatan nima oson emas, chunki tunji bag'anda qo'llashga erishsang-ku ilhom bo'ladi odamga-chu. Ammo rad qilishga uchirsan, shuni bilan bu bir iroda talab qildida takror kishilarni qoyil qilish. Shu. Shu manga sizga o'xshash ashtaq hissiyotda bo'lgandim, chunki mening birinchi qitim shunday siyosat faoliyat qatnashishim uchun, lekin bu jarayonning jiqnasi o'rgandingiz. Gollandiyaninki ilqi siyosat nimasi, siyosat sferasi, shu siyosat xalqlar nimani xohlaydi, xalq nimalarni ko'rsatdi, chunki oldin shuni oxirlardan baholar o'sib ketdi. Ashyodan siz bilishingiz kerak. Undan sirt bizningki bu shaharninki yo'q saylamisi, yo'q davlatning saylamisi o'xshashdan, bizning davlatning saylamisi 2021 bo'lgan, 2021 yil bo'lgan, ma saylam 2022 bo'ldi. Chunki davlatninki saylamisi har vaqt shu shaharning saylamisiga yo'q ta'sir ko'rsatdi har vaqt. Aslında nima qilishingiz kerak? O o'tib ketgan 12 yil, 18 yil ichida saylamda nima ishlar yuz berdi? Qancha odam keldi shu biletni qilganlikda. Chunki bizningki majildagi shahar qatnashgan vaqtida yo'q kap bilet tashlaganlarningki Gollandiyaninki soni 50-60% chiqdi. Demak 40% odam asosiyatdan o'zininki yo'q demokratik bilet tashlash huquqidan voz kechdi. Chunki nimishqa? Chunki ularninki bu demokratik sistemga ishonch qolmadi. Shu sababdan nima qilmadi, ham o'zininki nima qilmadi deb davlatninki nimasida 70-80% ga chiqdi, lekin bu shaharninki saylamsida tuvan bo'ldi. Oldingi qitimdimi tuvan bo'ldi. Bizning bu shaharda xili yuqori chiqdi, 64 deb chiqdi, lekin boshqa shaharlar qarsangiz ba'zan 50%, ba'zan 45% Musha yerda nima gap qilsam keldi. Biz darsda o'qigan bir maqolada shu Yevropadagi nurg'un davlatlarda saylovchilarningki tuallab ketishi, saylash nisbatiningki tahlil qilingan ekan. Shu vaqtda active citizenship debchi, aktiv vatandoshlikni qanday shakllantiramiz degandek masala tahlil qilingan ekan. Gollandiyadami tuvanmi shu saylam qatnash nisbati? Endemiz bu Gollandiyaninki, bo'lib g'arb davlatlarininki, Amerika, Kanada, g'arb davlatlarininki polarization degan narsa eg'irlashib ketdi. O'sha yolg'on xabar chiqarish, yolg'on xabarga ishonish, undan keyin yana boshqa narsalarga ishonish shu jihatda ham shu narsalarni foydalanib xalqlarni boshqa yo'lga boshlaydigan siyosatchilar bor bizning Gollandiyada. Chunki shu narsalar bor. Shu orqali gollandiyaliklarningki ba'zan gollandiyaliklar oson narsaga ishinib ketiblar. Shu to'g'riliq ketib, davlatning o'zining siyosatiga ham hattoki demokratiyaninki o'z demokratiyasiga ishonmaydigan shunday yagim kap qoldi ba'zan vaqt. Chunki bizning Gollandiyada
Lekin bu problem Gollandiyalam emas, bütün Avropada mush problem var ekan. Chunki mush problem nima yoqda har haftalarda buniki podkastlar ham bor, ya podkast anglayman, ya shu yerda so'zlaydi odamlar. O'xshamagan podkastlar bor, shu to'g'ri nima qildi. Turkiyadami bu xil tabiqadagilar xili bor. Ama bek gavdalik emas. Turkiyada yanalam saylam qattiq nisbati xili yuqori. Ama ma'u ko'chalarda elib berilgan el-rayni sinash videolarida ko'rib qolaman masalan. Qaysi partiyaga ovoz bersa desa hech biriga deydiganlarchi. Hech biriga bermaymiz. Ularning hech qaysi kelsa baribir debchi. İşenmeydigan bundaq ahvol. Shu bizninkida mana shundoq, lekin bizniki Gollandiyada shu xalqniki shu yerni ishlatib turibmi, shu xalqniki shu yerni qartib, shuningga qartib kampaniya qilganlar bor. Anki bizga ishoninglar, biz sizlarga yordam beradiganlar. Anaqa nima populizm demdik, anaqa davlatningki qurilmasi mavjud sistemga qarshi xalqni qo'zg'ab atrofiga odam to'playdigan iqim. To'g'ri. Tamam, biz temini uzatmayli. Bizdeki merkezi temini biraz chatnashga başladık. Lekin mushu sizningki mushu siyosatga qatnash irodangiz va tajribangiz menimcha nihoyat yaxshi yuzlanish deb o'ylayman. Bu yaqinqi yillarda bo'libmi, bu yil nihoyat yaxshi bir vaziyat o'tirg'i chiqdi. Masalan, Avstraliyada bir ikki Uyg'ur qiz saylam qatnashish nima? Anaqa Kengash palatasiga a'zo bo'lib kelish, saylamlar qatnashishga tizimlatdi, faoliyat olib bordi. Undan keyin Yaponiyadan bir Uyg'ur qiz buningga o'tirg'i chiqdi. Gerçi bu faaliyetlarda bu xil saylam natijalarida damoqqa g'alaba qilinmagan yoki damoqqa bu ko'zlagan nishonga yetolmagan ahvollar bo'lsa-mu, lekin bu nihoyat yaxshi bir boshlanish deb o'ylayman. Chunki biz Amerikadek, Avstraliyadek yoki Yevropadagi nurg'un davlatlarda Afrikalıklarınki pushtidan, Osiyolik boshqa millatlarning pushtidan, arablardan bo'lgan kishilarninki shahar boshlig'i hatto prezidentgacha bo'lganligini ko'rdik. Undaqda Uyg'urdan nimishqa bo'lmasin, shundaqku? To'g'ri. Bizden nimishqa bo'lmasin, bizden nimishqa shahar boshlig'i chiqmasin, nimishqa parlament a'zolari chiqmasin, nimishqa prezidentlar chiqmasin masalan. Bu tamamen mumkin. Bo'libmi? Çoğunlarga nisbeten, yaşta biraz çoğun halatda şu cemiyetki kelganlarga nisbeten mümkün bo'lmasimi? Hatta bazı devletlerin kanunları şu yerda tug'ilgan bo'lish uchun shart qildiği deyman. Mesela Amerikaning qonuni. Ama bizniki şu yerda tug'ilgan ikkinchi avlod farzandlarimizniki ichidan bundaqlarning chiqishi tamamen shundaq mumkin. Şunun bu bir yaxshi yuzlanish deb o'ylayman. Shunga Avustraliyadaki, Yaponyadaki hadi sınırlardan tatip Avrupa'daki siz ve başka muşundaq aktif yerlik siyasetke yüzlanayotgan qatnashayotganlarni qizg'in tabriklayman. Yo'linglarniki o'z chiqilishini umid qilaman. Bizning Turkiyada muşundaq dadil bolalarning ko'plab chiqishini umid qilaman. Chunki bu bizningki seviyemizdeki yükselgenlikini dokul o cemiyetki biz sırttan kelgan kishilar emas, balki shu cemiyetninki o'zi bir qismiga aylanganligimizni bildirdi. Ya'ni shu chaqda bizningki maslimiz nihoyat yaxshi bo'lishi mumkin, taraqqiy qilishi mumkin deb o'ylayman. Shunga nihoyat yaxshi bir boshlanish o'tirg'i chiqyapti. Endi biz nimaga kitap to'g'riliq biraz to'xtalaylik. 40 muddat o'tkazib bo'ldi. Çünkü yaxshi bo'ldi endi. Niyatlik bir suhbat bo'ldi. Temadan chiqib. Siz o'tgan yil e'lon qilindi kitobingiz, Yo'q, mush yili 5-oyda. Mush yili 5-oyda.
Ha. Ha. Bu kitapninki neşr qilinishi va uning tarqatilishi haqidagi uchurlarni men nimadan ko'rdim? Torlardan ko'rdim. Ondan keyin sizniki otangiz Osiyadan bilanmi? Nima yaqin bo'lg'achqa u yerdan angladim. Siz bilanmi janatda bu to'g'riliq paranglashdik. Bu oldi bilan bu kitobni yozib tugaganligingiz uchun, bu g'ayratingiz, jasoratingiz, sabr toqatingiz uchun sizni tabriklayman. Rahmat. Sizlarmi bir kitob yozib bakkan biri bo'lish suhbatim bilan bir kitobni yozib bitirish, eng oxirgi chikitni qo'ya olishning o'zi menimcha bir cho'ng g'alaba. To'g'ri. O kitobninki olqishga erishishi, mazmunining qanday bo'lishi, nashr qilinish qilinmaslik ayrim bir masala. Ammo bir insonninki bir kitob yozish iddisiga kelib, uni oylab, yillab pulmay, qaqshimay, charchamay, jonlashtirib, oxirgi chikitni qo'yib, kompyuterda ustalda qolib qo'yishning o'zimi bir g'albamdi. Qaysi jihatdan g'alba? Bir ideyani, bir o'y fikrni bir gavdiga, bir moddaga aylantirganligi uchun g'alba. Chunki qalbimizda kelib ketadigan, agar tutib olmasak yo'qoladigan bir fikr. Ammo biz uni qog'ozga to'kib olganligimiz uchun ham u bir umr qoladi-da endi. To'g'ri. Shu jihatdan naytin muborak bo'lsin deyman. Rahmat. Shuni shu programmadami, shu bizningki boshqa Uyg'ur yoshlarga chet ellarda, oliy maktablarda o'qiyotgan nurg'un bolalarga o'rnak bo'lsin degan tarafimi shu. Endi bu kitobni siz yozib e'lon qilishda qanday bir turtga rol o'ynadi? Oldi bilan kitobninki ismining Uyg'ur arzusi bo'lishi meni jalb qildi, ham meni iqrorlantirdi. Her bir millatning bir arzusi bo'ldi, her bir shaxsning bir arzusi bo'ldi. Biz bu yerdan boshlaymiz zaten. Bu kitobninki ismi qanday bo'lib Uyg'ur arzusi bo'ldi? Bu kitobning ismini men boshda shu nashriyatchi bilan eng oxirida bekitgan rostga qilsam, boshlab buni bilan boshlagan. Keyin shu nashriyatchilar bilan kitob tugaydi degan chog'da paranglashib qilgan chog'da men so'ragandim, bu kitobning ismini nima deb chiqarsak bo'ladi deb so'rasam, shu Uyg'urlarningki, shu sizlarning shu ko'rayotgan kuninglar, Uyg'urlarningki shu da'vosi to'g'riliq bir narsa qilaylik deb, ana ichidagi nashriyatchilikki ichidagi birisi menga Uyg'ur kishi deb nima qilsak qanday bo'ladi deganda, men o'ylagandim bu shu so'z shu-ku. Hozir Uyg'ur kishi deb tushunsangiz bo'ldi, Uyg'ur arzusi deb tushunsangiz bo'ldi. Buni nima deb o'qiymiz Gollandiya tilida? Men inglizcha o'qib ekanman hozir. Buni gollandcha The Uyghur Dream deydi. Inglizcha The Uyghur Dream degan o'xshashchi. Men ingliz latincha o'qib olsam The Uyghur's Dream deb. Gollandiyada yo'q, nima bo'lsa shuni ham o'qiysiz, shu Dream deb o'qiysiz. Şu Uyg'ur artisti deb shuni qilaylik deb qildik, chunki Gollandiyaliklarning arzusi deb The Holland Dream, American Dream va bizning Uyg'urlarningki bir arzusi bo'lish kerak deb, shu endi Uyg'urlarning arzusi deb kitobningki temini shuni qo'ygan, ham Uyg'ur shuning bilan oyoqlashtirgan. Bu kitobni yozishga turtki bo'lgan omil nima? Qaysi bir nim bilan yozdingiz? Qanday bu kitobni yozish nimasi keldi? Endi oldingi yili 2021-yil 2-oyning oxirida shu bizning Gollandiyada taqalgan vaqtda shu chog'da bir qator televiziya program qatnashdim, Gollandiyaningki. Qatnashgan chog'da bakcha yaxshi uchurlar keldi, bek yaxshi qildim. Gollandiyada Uyg'urlarni ishini qilib bek yaxshi qildim deydi. Shu Uyg'urlarni, Uyg'ur jamiyatimi, ham Gollandiyaning jamiyatimi yaxshi uchurlar keldi. Shu chog'da meniki bir Rossiyada yashaydigan bir chet ellik bir tunishim menga degandi. Sen Uyg'ur to'g'riliq kitob yozishni o'ylashdingmi dedi. Men
Ya o'ylashmabman desam shu sen o'ylab boq sen mush hozir chiqding televiziyaga jaqadamsin tundi ham uyg'urlar to'g'riliq gollandiya tilida yozilgan kitob asos jihatdan yo'q sen mush suhbating bilan uyg'urcha kitobni birini yozishni bir nim qilib baq o'ylanib baqsang degan shu o'ylab qilsam men yozay lekin hayotimda kitob yozish nimam yo'qdiku men kitob yozgan kitap yazma hayatımda da o'ylab baqmadim lekin bunda o'y fikr yo'q lekin shu ba'zan vaqtda shunaqa fikrlar kelib qoldi ekan shu tuyuqsizlam o'zgarish bo'lib qoldi ekan hayotida shu chog'da men yozishni boshlagan siz kitob yoza olayman deb o'ylamabdingiz burun yoza olayman deb o'ylaydim lekin meniki bu 25 yosh 24 yosh vaqtimda kitob yozishni boshlash kalam yo'qdi yozish planingiz yo'qdi ammo yozishga ishonchingiz bordi bor lekin bu yozish jarayonida jiq narsalarni tushundigansiz jiq narsalarni o'rgandigansiz yozish jarayonida ham shu yozgan jarayondami shu uyg'urlarni ishini yozdim ya'ni shu uyg'urlar endi kitob yozish yoki maqol yozishga o'xshamaydi topshiriq yozishga o'xshamaydi yoki chuqur bir kitobni yoki boshqadan o'qisa siz tushunish kerak ham bu kitobni siz qaysi xalqqa qarshi yozgan kitob gollandiyaliklarga qartilganmi yoki yoshlarga qartilganmi yoki cho'nglarga qartilganmi shu narsani tushunib yozishingiz kerak shu narsalarni kallamda nim qilib turib yozdim yozib nashriyatchilar bilan aloqalashib paranglashib ularni menga shunday yordam qildi kitobni qanday yozish endi kitobni qanday ratlash degan jihatlar ba'zan grammatikal xatolik bo'lib qolsa meni tuzitish chunki gollandiya tili endi men o'rgangan 4-chi til bo'ldi-da yoki o'zimning ona tilim bo'lmagan yoki yoki yerlik bo'lmagan ba'zan yerlarda xatolik yozgansiz shu narsani tuzitib shu to'g'riliq narsani yozib tartib qilib shuni ham uyg'ur shu gollandiyadami yoki uyg'urlar uchun in bo'lsin mana bir to'kib qo'shay deb kitobni yozdim kelib qoldi bu kitob yo'qmaydi bir yozib qo'ysangiz boshqalar o'lchab ketdimi? To'g'ri sal egizpas bo'ldi. Hozir normalmi? Hozir normal. Bayam siz ovozim angladingiz. Hozir kelyapti. Bayam azroq to'g'ridan nima egizpaslik bo'ldi. Shu siz nima deyotganmi shu bir kitobni yozgandan keyin bu menga qolib qoladi yo'qolmaydi deb to'g'rimish kitob yana shu yo'qolmaydi kitobni har vaqt o'qiy olasiz kitob yo'q shu bizning ishimiz to'g'riliq bo'lsa yo'q nim qilmaydi bizning bu ishimiz Gollandiyada xil xabarlar chiqdi. Jiqlarning shu uyg'urlarni tushunish uchunmi ham gollandiyaliklar kitob o'qishni bek yaxshi ko'rdi. Shuni sabab bo'lib yozdim. Shu uyg'urlarning da'vosi to'kib qo'shayam unda sirtmish gollandiyalik xalqlarni bizning ishimizni tushunsin deb. Nayt ahamiyatli bir xizmat ham nayt jafoliq bir ish. Chunki boshqalarniki tilda asar yozish haqiqatan tez. 2 bet, 3 bet bir narsa yozishning jafosini tatib boqqanlar undan keyin 200 bet, 300 bet bir narsani jafosini his qila oladi. Ammo shu jafolar yig'ilib bir mevaga aylandi hamda.
Masalan, bir bet yazgan vaqtda bir japa atsak, shuni biz 200 bet, 300 betlik japaga aylandırgan vaqtimizda ondan keyin bir kitap bitib chiqadi. Ahmadjon, sizning tor yana ketdimi? Hozir chiqatamda ovoz. Hozir keldi. Mana to'g'ri yaxshi emas o'xshaydi. Tor sizning tor sal o'sib ketdi. Nima to'g'riliq gap qilgandim. Ama shu kitap yozishniki japasi to'g'risida. Shu bir bet, ikki bet kitobniki japasini yig'ib 200-300 betga apazaq bir kitob bitib chiqadi debchi. Shu. Bu haqiqatan nima? Ahamiyatli bir ish bo'libmi? Har bir davlatdagi yoshlarimiz o'zining hayot sarguzashtlarini, Uyg'urning orzusini shu millatning tilida yozib e'lon qilsa, taqatsa, buningki ahamiyati cho'ng bo'ldi. Bo'libmi buni yoshlar o'qiydigan, qiziqadigan shaklda yozilsa bu jiq ahamiyati bo'ldi. Siz buningki kitobningki yozilish jarayonida buningki qurilmasini qanday bartaraf qilish bu jihatlarda nurg'un masalalarga yo'liqqan bo'lishingiz mumkin. Buni qanday hal qildingiz? Masalan, men yoziqchilik qilib boqqan bir o'g'achqa shu bu kitobni boshida yozgan chog'da bu kitobni shu yilqi deymiz shu yil son bo'yicha yozganchu shu burundan tortib hozirgacha nima yuz bergan shu boshida ma bo'ldi, ayki a bo'ldi, ayki anadagi ma bo'ldi degan shu vaqt bo'yicha yozgan. Uni yozib tugatgan chog'da uni o'zgartiramiz dedi nashriyatchilar. Ayki men qanday o'zgartiramiz desam, bu yilqi bu sonliq shu har vaqtliq yozsam, odamlar o'qib ish pishkitdi deydi. Qachonkilar men deyotgan narsa shu. Shuningga odamning diqqatini tortish uchun bu ichida kitobning ichida yozilgan narsani aralashtirishimiz kerak dedi. Ma'qul deb aralashtirib, bu kitobda hozir o'xshamagan narsalar, o'xshamagan vaqt yuz bergan narsalar aralashib ketgan bir-birisiga. Boshda kitobni boshlagan 5-yil voqeasi bilan keyin Gollandiyadagi vaqtimni yozilgan, andan keyin Uyg'urlarningki tarixi yozilgan, Uyg'urlarningki urf-odatlarini yozilgan, andan keyin Gollandiyadagi yangi kelgan vaqtim yozilgan degan to'xtamay nima qilib turdi. Shu jiqlar o'qibmi, shundan nima qilib turdi, bak yaxshi qurilmasi bak yaxshi bo'ldi. Chunki bir qatam ham o'qib etdim deydi. Chunki kitobim qalin kitob emas, 160 betlik. Jiqlar menga nima qilgan chog'da asos jihatim bu kitobni o'qiganlar menga men kitobni qulog'i atlam, bir qatam ham o'qib etdim ham kitobni, chunki aqlim shundoq tutashliq bilan nima ish yuz bergan deb kalamda nima bo'lib shuni o'qiyverdim. Men başta kitapxonada turiblam o'qiyotgan necha parcha kitoblar bordi. Agar 200 betga yetmasa, hozir o energiya biroz azlab ketdi. Vatanda vaqtlarda kitobxonaga kirib shu 150 betlik kitoblarni bir 2 soat o'qib bo'ldi emasmi? Shunday. 5 soatda yoki nima shaklda o'qisa, ko'z yugurtib o'qisichu. Başta o'qiyotgan chog'larim bo'lgandi. Shu oson o'qilish bo'lsa, birdamlama o'qiydi ekansiz kitoblarni. Bu kitobning qurilmasiga o'tib ketibdimi? Mazmunni so'zlama. Kitobdagi asosiy mazmunni qisqacha tunishtirib beramiz bizningki qarindoshlarga, yoshlarga, ko'rganlarga. Kitobning mazmuni asosiyatdan shu Uyg'urlarning da'vosi, Uyg'urning tarixi, Uyg'urlarningki urf-odatlari, meniki o'zimning shaxsiy hayotim.
şəxsi həyatda yüz bergen işlər degəndək şu nəslərini qoyub yazdım. Mənim onundan sırt Gollandiya hökumətə bolğan təklif bilan ayaqlaşıdı. Ən axırki 3 temada Gollandiya hökuməti bolğan təklif bilan ayaqlaşıdı. Gollandiya hökumət biz üçün nima qilib berəlaydı, nima qilish kerak degəndək üçün. Şu nəslər bilan ayaqlaşıdı. Şu əsas cəhətdən şu nəslər. Kitaptaki Uygur'un arzusu nime? Qanday şekilde bayan qılındı? Uygurlarning arzusiymiş eng axirgi temada ayaqlaşdı. Uygurlarning arzusi birinchi bilan kelsa, Uygurlar o'ziniki vatanda, o'ziniki ona vatanda deymiz. O'zining ona vatanda shunday. Azad aslında erkinlik aslında yaşa, müstakillik aslında yaşaş bilan ayaqlaşdı kitap. Bu nayt yaxşı bir ehmiyetlik axırlışı buldu. Demişsin benimizden arzusu şu. Özellikle hür azad vatanında yaşaş. Doğru. Bu kitapni yazış hakikaten murakkab bir jaryon. Nima bunu yazıp bo'lgandan keyin nashr qildirish taqitishmi bir murakkab jarayon bo'libmi yangi qalamkashlarga nisbatan bu texmi cho'ng bir ish chunki qalamni ma'lum havasdan keyin ma'lum qiziqishdan turtkusida olsa yozsa ammo nashr qilish bu rasmiy bir ish bo'lganligi uchun bu yerda bir qator boshqa organlarga murojaat qilishga to'g'ri keladi. Siz bu kitobni nashr qildirishda qanday qiyinchilik yo'liqdingiz, qaysi shaklda hal qildingiz buni? Men shu yoqda birinchi qadam kitob yozgandan keyin men bilmaydi ekanman nima qilishni aytgan. Shundan keyin menga bakchiqlar deb ketganda nashriyatchi izlang deganda, "Ya men yezib izdayman" deb desam, ma'qul deb dedi, ba'zan voy boshda izdaydim dedi. Shuni men bilmagan. O'xshamagan odamlar kitob yozib boqqan odamlarga gapqisam shu bu nashriyatchi izlash boshda qilsang bo'ldi, keyin qilsang bo'ldi, lekin boshda qilsang yaxshiroq, chunki senga yordam qildi, qachon tugash degandek, chunki proyektni senga tushunib berdi degan. Men shu yoqda qallam bilan keyin qilay deb keyin qilib ekanman. Keyin qilib shu yoqda yozgan narsalarni yaxshi dedi, lekin shu yoqda tartibni o'zgartirish, ham ba'zan kam qilib qolgan narsalarni qaytadan to'liqlab yozish degan narsalar bo'ldi-ku. Shu narsalar shunga yoqda nashriyat qilgan chog'da bizning Gollandiyada yaxshiroq ekan. Kitob yozishdan burun bir nashriyatchiga planingizni yozib bersangiz-ku, masalan, ma to'g'ri kitob yozmoqchi, kitobimni chiqarish arzuyinglar bormi deb yozish Gollandiyada shu osonroq ekan. Demak, haqiqatan agar doim biz keyin kitob yozib qolsam, boshda nashriyatchi istab andan keyin kitob chiqarishni qildim. Ha. Buningdan sizga kirim kelamdi bu kitobdan yoki nashriyat bilan bo'lgan kelishimni qanday qildingmi? Bu nashriyatchi bilan bo'lgan kelishimiz bor. Nashriyatchilar bilan kelishim to'xtadik shu kirim orqali. Lekin bu kirim orqali narsalarni biz nashriyatchi ishimizning orasidan qilib qolgan narsa u bu yerda deyman. Ha. Men mening kitobimni nashr qilgan vaqtimda Anqaradagi bir nashriyatdan nashr qilgan. Ular bu ilmiy kitoblarniki bozor tuvan bo'lganligi uchun sana haq bermaymiz. Ammo %30 kitob beramiz. O'zing setib olsang bo'ldi degandi. Men shu nashriyatniki inoati yaxshi bo'lg'achqa, bo'pti. Shu nashriyatning nomida kitobning chiqqanga xo'sh bo'lib, ma'qul degandim. Shu men sizniki uningga qaraganda biroz ommabop bo'lgandan keyin setilishi yaxshi bo'lishi mumkin endi. O to'g'riliq har yilda ish qildim, menga report keldi. Qanchalik nima qildi degan to'g'riliq shu to'g'riliq menga uchur keldi. Ha. Kitobniki nashr qilingandan keyin nima tarqilishi boshqalarniki inkas qanday bo'ldi? Yaxshi bo'ldimi yoki bu jihatda topshirgan uchurlar bormi? Bor. Xeyli jihatlar menga yozdi bu yanamdagi shu birsini o'qigan o'quvchilar ham do'stlarim, undan so'ng tordami Twitterlardan ancha-muncha xat kelib turdi, Facebooklardan, yoki Instagramlardan degandek yerlardan xat kelib turdi.
Şu to'xtamay xat kelib turdi. Tünögünmü shunday yaxshi xabarlar keldi kitabım to'g'riliq. Gollandiyaniki hozirgi bu yilqi marksida Gollandiyaniki cho'ng shaharlardan boshqa kichik shaharlarda bu kitoblarni kitobxonada setish degan narsa asosiyatdan meniki nashriyatcham degan bu kitobni kitobxonada setish degan narsa hozir asosiyatdan yo'q chunki jihla yilqi nimada torda setib oldi. Tordan setib oldi, lekin kitobxon sozgan kitoblar asosan nomi bek cho'ng ketganlarniki kitobini o'sha setildi dedi. Nomi bek cho'ng odamlarniki kitobini shu yerda sotildi dedi. Nomi undaq bek cho'ng emas, endi yangi yozilgan kitoblarni cho'ng kitobxonlardan boshqa kichik kitobxonlardan asosan sotmaydi. Shu bizningki shu asosiyatniki nima qilgan narsamiz shu tordan haqlarga nima qilish ham undan sir programlarda chiqib kitobni to'g'riliq so'zlashganda orqali o'sha kitobimningki mazmuni to'g'riliq shu orqali xalqlarga tushuntirmaydi o'sha kitobning bor ekanligini. Shu hozir asosliqi tor mal setilishining asos shakliga aylanib qoldi. Kitoblarni ko'pincha torda setilsa ham normal kitobxonlarga qaraganda biroz bahosini tuvan bo'ldi ekan. Şuna setiliş nisbetimi yaxşı buldu iken. Siz bu yazıqçılık doğruluk biraz ahırda paranlaşaylı. Bir saatten eşipti hazır. Bu yazıqçılık jarayonida, kitapni yazış jarayonida en çok yo'liqqan qiyinchilik qaysi bo'ldi? En çok qiyinchilik. Ba'zan vaqtda sizmi kitob yozib boqqan uchun bir vos bo'lsiz kitob yozib ba'zan vaqtlarda qo'shaqmaydi. Qallangiz qup-quruq bo'lib ketadi. Aniki bu yani yazdığı işken siz başta şunda kızgış bilen yazsız. Yazır bir 50-60 bet yazıp bulsuz. Anki yazıp bolğandık kallanız qup-quruq bo'lib ketadi. Anki nima ishingizni bilmaysiz. Kızgış tüge voy bolla deydi vaqt yo'q. Ba'zan vaqtda voy bolla deydi vaqtlar bo'ldi. Menda mi ba'zan vaqtda shu voy kallamda nima yazsam bo'lar, endi nima qilsam bo'lar deb kallamda nima bo'lmay. Şu orqali o'zingizniki shu fokusni saqlab qilish taskanchi, chunki men u vaqtda o'qiyotgan, hozir o'qiyotganman, shu vaqtda o'qish jarayonida yozganda, o'qishning sirtida o'rganish bor, o'rganishdan keyin imtihonlar bor, imtihondan sirtida ishim bor. U ishlarning sirtida vaqt chiqarib yozish kerak endi bu kitobni. Endi u bütün bekor vaqtingizni kitob chiqarib olsangiz, sizniki o'zingizniki tantarbiya qiladigan siz do'stlaringiz bilan paranglashib shaxsiy faoliyatlar qurbon bo'lib ketadigan shu bir narsa tas bo'lgan, lekin ba'zan vaqtda shu o'zingiz tishingizni tishlab bir kirib ketsangiz to'xtay olmaydi ekansiz. Shu orqali ham o'zimniki shu kitobni vaz kechmay fokusni saqlab turib yozishda ancha-muncha piano muziklarni qo'yib yozaman. Yo'g'on quloqcham bor, butun ovozini tanishadigan. Shunday taqab qo'yman, piano muziklarni ichib qo'yman, shuning bilan yozib ketaman. Shu narsalar bo'lgan. Men o'tgan yili bir kitob tarjima qilib chiqdim, Patardan nashrdan chiqdi. Uningda tarjima qilish jarayonida shu menmosh alaqa Beethoven'ninki Ayşolisi degan bir muzikasi bor. Shuni takrar anglab ketdim. Alaqa ritmi tuvan, diqqatni chachmaydi. Shuni takrar anglab ketdim. Shuningki YouTube'da bir Türkçe bir YouTube kanalda bakın. Hatta bir hatırlık kalsın deb nimemi yazıp koygandım. Mancınca ayının mancınca günü kitap tercüme kılıp atkaç anlamadım edip şu. Hakikaten bu yazıkçılıkta şu izchillashtirish, davomlashtirish bekler. Çünkü ma'lum nuqtaga borgan chaqda adam to'xtab qoladi. To'xtab qolgandan keyin
endi qilolmaydigan o'xshayman deb o'ylab qoldi biri. Yana biri boshqa ishlarga o'zini urg'usi keldi. Shuning bilan yezib bitirutay degan bir istak odamni zo'laydi, ammo ayg'in chiqarammagandan keyin boshqa ishlar burilib ketadi. Ammo mening tajribamdan qaraganda shu vaqtda nimaning keyniga kirmaslik kerak. Shu aloqa shaytonning keyniga damdiq aloqa bo'ldi men qilolmaydi ekanman, keyinroq qilay deb tashlab qo'ymaslik kerak. Chunki bir mezgildan keyin butun fikr yo'qolib ketadi-ku kalladan. Keyin qayta nimaning ustiga kelsang, qalamning ustiga, kompyuterning ustiga, u chaqda shu burun yozgan narsaning hammani qayta bir qatim o'ylab chiqishga to'g'ri keladi. İzlengen materiallarni qayta qarab chiqishga to'g'ri keladi. Hatto o'zing olgan notni o'zing tushunmaysan. Nereden aldın? Neymiş kaldı? Unutib qoldi. Shundoq. Shu. Sizda shundoq bo'ldimi uqmayman, menda shundoq bo'lgan. Bo'libmi mana akademik yoziqchilikda jiq not olamiz emasmi? To'g'ri. Uni aloqa vaqtida ishlatib etmasang, keyin o'zingniki nereden nemish qilganingni unutib qolasan. Shu. Rasmiy. Shunga ashtaqa bo'lgan ba'zi vaqtda yo'q. Lekin menga bek yo'q. Endimiz ta'lim chiqib qolgan narsa mana bu ta'lim damdim uning boshqa narsadan mana bu yo'q. Pandemik bo'lgan ekan, davlat taqoqdan yo'q. Sirtqa chiqmasingizmi, chiqadigan yer yo'q. Ham yer taqoq bo'lgan ekan, amal yo'q, uyda o'tirsiz vaqtlarda. Shumi bir yerdan yaxshi bo'lib, shuning bo'lib ya'ni fursat yaratib berdi, to'g'ri. Bu aloqa yoziqchilik ma'lum ma'noda aytgan chaqda ilhomga bog'liq, bir talantga bog'liq bo'lsa, yana ma'lum ma'noda aytgan chaqda bu bir o'zini zo'rlashga bog'liq-ku. Masalan, ba'zi yozuvchilar Xudoyim bergan tabiiy talant bilan turiblam yezib keta olsa bir narsani. Ba'zilar kunlab izlanish bilan ondan keyin yozadi-ku. To'g'ri. Shunga ikkinchi xildagi inson bo'lib qolsak, biz buni davomlashtirish uchun biraz jafo tortishimiz kerak, o'ylanishimiz kerak, fikr qilishimiz kerak, buni ratlab qog'ozga to'kishimiz kerak. Masalan, meningki shaxsan yoziqchilik nimamni olib aytsak, men ko'pincha kallamda o'ylab bir logikalik bog'lanish va qurilma tuzib bo'lgandan keyin ondan qog'ozga to'kaman yoki kompyuterga olaman. Ama ba'zi yozuvchilar oldi bilan boshlab bilib, ondan keyin shu yozish jarayonida tekrar keyniga yenib tuzdi ekan buni-chu. Bog'laydi ekan. Siz qanday qilasiz bu masalani? Oldi bilan boshlab turib, keyin nima qildingizmi yoki oldi bilan kallada men kullab o'yinlayman ba'zida-chu. Men shu asosiyatdan boshda shu yoqqa men bu o'ylab olmay asosiyatdan. O'ylab yozishimni, nima to'g'ri yozishimni. Yo'q, kallada bo'lmasa, yo'q, yezish qo'shaqmaydi, yo'q, kompyuterni oldiga kelib, anondagi o'ylash, yo'q, deymiz, uni qilolmayman, yo'q. O yo'q, masalan, ba'zi vaqtda yo'q, yo'lda men aytdim, masalan, avtobuslarda yoki poyezdlarda turib, men aytdim, kallangiz suyuqsiz bir narsa kelib qoldi, bir narsa anglatma. Shuni anlagan ekanlar, yo'q, telefonimning ichiga yozib olmay, men to'g'riliq yozma deb, yo'q, notning ichiga yozib olmay, yozib kelib, uyga kelgan chog'da shuni qarab, voy, ash vaqtda nima o'ylagandim deb shuni kallamda o'ylab turib, anki yozdim. Lekin asosiyatdan boshda o'ylanib, anki yozdim. Biz yozolmayman sizga o'xshash. Majhat o'xshaydi ekanmiz, mana bu yoziqchilik odatimiz. Mana shu kallamda qurilmasini qurib, bog'lanishni qilib, hatto paragrafgacha, ma paragrafda nimani yozdim deganni o'ylab olmaydi yozaman. Shuning uchun ba'zida 4 betlik, 5 betlik bir maqola yozish uchun meniki 2-3 kun o'ylanishimga to'g'ri keldi-da. Hatto uningdan o'ylanishimga to'g'ri keldi. Shuni masalan misol olsak, ben bir makalani 4 saat yazgan bo'lsam, uningga chuqum, uningga o'ylangan oldidagi 4 kunni qetish kerak vaqtni-chu. Shuni bilan buni 5 kunda yazgan bo'lishim kerak. Shu. Agar uni 4 saat yozdim desam, o chaqda poatgan bo'laman. Yoki boshqalarmi bu 4 saat yozib o'tisizlar, shubat maqol deganni desa,
o köptürüyotgan bo'ldi. Cho'qim buning bir oldingi jarayoni bo'ldi. Shu men hayron qolmay men o'qishimdimi yilqi bizga asosiyatan maqol yozinglar desam bizga bir hafta vaqt berdi. Shu ba'zan vaqt yo'q topshirishdan burun bir kun burun boshlaydigan odamlar bor. Savoldoshlarim bor. Hayron qoldim shularga. Keyin boshlabmi bilalaydi. Men boshdan boshlab nima yozishni tartib qilaylik. Shu tartib bilan bo'lmasam ham yozolmayman. Shu ikkimiz o'xshaydi ekanmiz majat. Ya'ni o'zimizni zo'rlab turib yozadigan tipdan. Ma fikir süpütüde ilham tiz kilidi, kapturida o'zim taxallusimni o'ychan qo'yib olgan shuga. O'yinlib o'tgandikin. Ammo shu fikrni qanday qilsam yiziq aylandirma, qanday qilsam qalamga to'kuma degan masala kelganda, jep o'yinlib kitimanda, chunki o'ylanmasam ba'zi shunda o'zim ulug' deb o'ylagan fikrlarimni bir jumla yozsam tugab qoladi. Shundan onu ya hikmet qilib chiqarishim kerak yoki bo'lmasa bir maqola kitob qilma desam, uningga bir munchilg'an tafsilotlarni ketishim kerakda. Buning uchun o'ylanishga to'g'ri keladi. Shu. Siz de akademik yozgansiz, men o'qishmagan yoki sourcelarni ishiltib, o'qishmagan manbalarni ishiltib deb qo'ysiz. 11 tezisda. Ammiviy yozdim, ko'pincha uyg'urcha maqolalarni ammiviy shaklda yozdim. Ama akademik hakikaten emzirkişlik hem cefalar. Şu, zerkişlik şu. Şu an menimce özünü zorlusa, nurgun adamla yazalay dep oylayın. Ama ben uçuratkan nurgun yaşlarda ben yazanmayım, yazışıklarım yok diyen geplerini anlayımız. Emniyetten ben deyman kishilarga shu gap qilayotgandek shundaqku boshqalarga hikoya so'zlab turayotgandek shaklda shuni qalamga to'ksa yozim bo'lib chiqadi-chu. Masalan bir narsani yozolmayman deganlar amniyat gap qila oladi-chu. Gap qilay desam nima bo'lib qoldi, oddiy bo'lib qoldi. Bayon qila oladi. Hali murakkab voqeliklarni bayon qila oladi. Shuni agar ichidan chiqarib bayon qilsa, u nimaga yezib qo'yiladi. Shunga yeziqchilik qobiliyatini oshirman deydigan yoshlarningki, menimcha bolalarningki hikoya shaklida o'ziniki orzularini, ish izlarini yezib mashq qilishi aytgan ahamiyatli bir nim bo'lishi mumkin. Cheniqish bo'lishi mumkin. Qiziqishmi shu tarafdan bo'lishi kerak ekan. O'zi qattiq qiziqmasa, qancha zo'r so'nsin foydasi yo'q, lekin agar qiziqish bo'lsa, yozma deydigan xiyol bo'lsa, shu to'g'riliq jiqroq kitoblarni o'qisa, o'zi ancha-muncha bir abzasdan, ikki abzasda bir narsa yozishni mashq qilsa, uni bir yil, bir yarim yil qilib bersangiz, davomlashtirib ham o'zini zo'rlash muhimchu bu jihatda. Yezib, bir hafta yezib, ikki hafta yezib to'xtab qo'ysangiz foydasi yo'q bu narsaning. Siz kundulik xotira yozamsiz? Yo'q, men kundulik narsam, lekin kunda asos jihatdan xalqaro siyosat medialarning xabarlarini o'qib chiqaman asos jihatdan. Nima kun tartibini kuzatish uchun? Jamiyatdan xabardor bo'lib. Siyosatchi bo'lgandagi shunday bo'lish kerak-da. Xalqaro siyosat qiziqmaydi, xalqaro munosabatda nima ishlar yuz beryapti ankin. Undan so'ng shu inglizcha bakcha qilqi medialar bor, bak yaxshi narsalarni chiqardi. U narsalarni ba'zan vaqtida yaqin qo'yasangiz ham Xitoyningki ba'zan vaqt narsa, Xitoy to'g'riliq narsalarni chiqardi ham shu jihatda bular Xitoy qanday qaraydi, qanday o'ylaydi degan narsalarni o'zingizga qalangizda ang bo'ldi. Shu narsani o'qishmagan manbalardan ko'rsangiz, sizga o'qishmagan yerlardan taraqqiyotingizga yaxshi bo'ladi. Bu jihatda men azroq nimamni odatimni deb beray. Boshqa bolalar uchun foydalanishib qolsin. Men bu xalqaro munosabat o'qigandan keyin cho'qim xalqaro tartibni, kun tartibidan xabar bo'lish kerak-da. Shunga siz degandek ko'p manbadan xabar bo'lish uchun men kompyuterimning ostiga Xinhua-agentligini to'rbetini-chu. Ondan keyin bizning vatan Xinjiang gazeti. Ondan boshqa Turkiyaninki Anadolu agentliği,
Angliyaning BBC, Amerikaning CNN degandek, andan keyin arab dunyosiga qarata Al Jazeera. Mushlarni mehmon qo'yaqliq kompyuterimning ostiga. İçini o'qib bo'g'ila vaqt chiqmaydi ekan, lekin shu boshbatni yechib qarab qo'yma hammasigacha undaq bo'lsa har kuni bo'lmagandimi vaqt chiqarib. Chunki bir xabarni Şinxua agentligi bir xil bo'lsa, Anadolu agentligi bir xil. To'g'ri. Associated Press, Amerikanınki Birleşme Agentligi bir xil, BBC bir xil bir emasmi? Al Jazeera bir xil. Hammasiningki ko'z qarash nuqtai nazar o'xshamagan ekan. Shunga shu ko'p tarafdan kuzatishni aytdi, yaxshi, foydali. Shu. Unda qolsam programmamizni oxirlashtirishga tirishsak, sizniki bir soatni eshitdim. Sizniki boshqa siyosatchi bo'lish u aktiv kasb sifatida yoki bundaki faaliyet sübtide sizniki arzuyunuz ekan, onu anlap o'tdik. Hamda yoziqchilik, masalan bir insonniki bir kitobni yozib nashr qilgandan keyin odamda bir xil yangi bir shavq, zo'q paydo bo'ldi. Mening o'tkinchi kitobim nashr qilingan vaqtda men dastlab Dunyoda eng baxtli ayol deb bir kitobni tarjima qilgan, vatanda qilgan buni. Arabcha, Xitoychaga nima qilib turib, selishtirib turib. Ama vatanda nashr qildira olmaydi, Turkiyaga chiqib nashr qildirgandan keyin odamning kitobiningki kitobxonlarda jihozlarga qo'yilganligini, to'rbatlarda sotilganligini ko'rgandan keyin bir xil xo'shallik, ya'ni yozish istagi paydo bo'lgan. Sizdimi bu xil tuyg'u bo'ldimi? Bundan keyin yana davomli yozamsiz? Yozish planlaringiz bormi? Yo'q, boshda yozgan chog'da shundoq chiq, masalan, ba'zi vaqt yo'q, qachon chiqib bo'lar, qachon yozib bo'larman degan yaqinimda bo'lgan, chunki yo'q, ba'zi vaqt yozsangiz shundoq jiq ko'ringan bilan yo'q, xo'shaqmagan vaqtlarda qarab qolsangiz, shunchalik yozibman deb o'ylab qolsiz. Shu chog'da men qachon yozib bo'larman deb. Lekin chiqqan chog'da shu kitob yo'q, ismingiz ustida besilib, sizning yozgan narsalaringiz kelib, shu bir sanduqning ichida uyingizga ekat bergan chog'da qo'lingizga olsangiz, u boshqacha bo'ldi ekan. Bo'libmi u narsalarni boshqa do'konlarda ko'rsangiz, xalqlarning qo'llarida ko'rsangiz bir xil o'zingiz shunday xush bo'lib qoldi ekansiz. Shunda bu yozish jarayonida yozishni shundoq yaxshi ko'rdim. Men boshda o'zimni yoza olmayman deb o'ylagan, lekin kitob yozish bir narsa yozishni nima qildik ham undaq arzu degan narsalar yo'q deb aytsa, lekin men yozib o'zimning bir yangi bir qiziqishni boshladim. Men o'zimningki kelgusidagi shu siyosiy jihatlarda yoki hukumatga ishlash jihatlarda yoki taraqqiy qilgan chog'da men bu yozish sohasidan yiroq tura olmayman. Şuna menimki kelgusidagi bundan keyingi hayotimda cho'qim bir narsa yozish majbur bo'lman deb qarayman. Cho'qim bir narsa yozman. Ya maqol, ya kitob degandek narsalarni cho'qim yozma deb o'ylayman. Buningda endi bundan keyin bir narsa yozishdan yiroq tura olmayman demoqchi. Unda qolsam, Ahmadjon, sizningki siyosiy hayatınızda utuq dileymen. Olsa dağlık siyasiyon bulup gittim. Ondan keyin yazıqçılık qabiliyetinizden texmo eşit künsiri terakki qilib, texmo nadir eserlerini sunuşunuzga tilektaşman. Bugünkü programımızga vaqt chiqarib qatnashib berganingiz uchun ko'pdan ko'p rahmat. Sizga rahmat. Ekran aldidagi boshqa do'stlarning vaqt chiqarib bu programmamizni ko'rgani uchun ko'pdan ko'p rahmat. Biz shundoq iqtidorliq bolalarni tunishtirish orqali boshqalarning bir ma'naviy hayoti beysun, buning tajribasidan, sarguzashtlaridan boshqalarni o'rnak olsin, o'rgansin. Shuning bilan bizningki yoshlarimiz texmo parlansin, gullansin. Biz o'zimiz turayotgan jamiyatda shikoyatchi salohiyatidan aktiv ta'sir ko'rsatuvchi, hatto u jamiyatni idora qiluvchi, boshqaruvchi salohiyatiga yuksalayli.
degan maqsadda bu programmalarni qilyapmiz. Bundan keyinmi davomli Ahmadjonga o'xshash yaxshi, munavvar yoshlarimizni tunishtirishga tirishimiz. Qo'llab-quvvatlashinglarni, programmamizni yoqtirib kirishinglarni, taqdim qo'yishinglarni umid qilamiz. Ko'pdan ko'p rahmat. Kelasi sonimizda ko'rishaylik. Rahmat. Allohga omonat.